Assalomu alaykum. Bizning kanalning muxlislari, obunachilari, musofirlar, aka-ukalar. Xudo xohlasa bugungi ishimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Inshaalloh ertaga davom ettiramiz. Ey musofirdagilar, Xudo sizlarni o'z panohida asrasin. Yomonlikdan, baxillardan va shunga o'xshash nomard insonlardan. Ey do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizning kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like bosib, Xudo xohlasa, hali yaxshi ishlar qilamiz birgalikda. Shunday bo'linglar. Sog' bo'linglar, yana bir ko'rishguncha. Skelatga tegdik. Osh. Qimmat kami? Shumratkami yo?